Agar mana shu hozir xonadoningizda yashayapsiz, farqi yo'q, u ijarami, o'zingiznikimi, farqi yo'q. Shu xonadoningizda mana ichingizdan rahmat Alloh deyish uchun sizdan ancha past bo'layotgan, deylik, o'sha G'azo sektorida hozir Falastinda qiynalayotgan, hattoki ovqat yetib kelmayotgan, bir palatkani ichida oylab dush ko'rmagan, oylab suv tagiga kirmagan, yuvinolmayotgan odamlarni eslashingiz kerak. O'shandagina sizda ichingizdan shukronalik paydo bo'ladi. Rahmat Xudo, rahmat meni tanlanganlar ichida ekanimdan. Rahmat senga, menga shunchaki rizq, baraka beryapsan, suvingni beryapsan. Bitta shunoq sezgir dush bor. Bu zo'r, bu tushunyapsizmi? Mana shu bitta dushingizni ichida siz o'zingizga savol bering, necha marta rahmat deysiz? Hattoki dush olayotganda Alloh shukr, voy buncha zo'r, o'sha dush, suv, kayf qildim, maza qildim, sovun bilan yuvdim hamma joyimni. Necha marta aytasiz? Aytmaysiz. Bilasizmi nima uchun? Chunki bu narsa doljindek, oddiy, qadrsiz bo'lib qolgan.